Assalomu alaykum, yana bir bor ushbu videoni tomosha qilgan barcha-barchaga kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bugungi kuningiz xayrli bo'lsin. Qiziqarli savollar uchun jumboqlarimizga siz ham javob beringlar. Kechagi berilgan savolimiz shunday ediki, urush davrida bir jasur potir yigit bo'ladi. U doim urushda birinchilardan bo'lib yuradi. Uni ortidan ko'pchilik uni ko'rib ruhlanib, uni ortidan ergashishadi. Jangda g'olib bo'lganlaridan so'ng qaytib kelganda o'z vataniga unga vatandoshlari haykal qo'yamiz deganda, yo'q, men bunga loyiq emasman, unga boshqa bir inson loyiq deb aytadi. U kimni aytgan? Savol shunday edi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Ko'p javoblar bo'ldi. Ota-onasiga yoki ayoliga yoki urushda halok bo'lgan jangchilarga shunga o'xshagan javoblar berildi va to'g'ri javoblar berildi. Bu to'g'ri javoblarni bizga birinchi bo'lib Dildagi gaplar kanali yozdilar. Ularni tabriklaymiz, olib boramiz. Javob shundayki, bu ustoziga, u keyin aytadiki, o'sha jangchi yigit odami, yo'q, bunga man loyiq emasman, bunga mani shunday botir jasur qilib tarbiyalagan ustozim loyiq, ustozimni haykalini qo'yinglar deydi va uni davomi ham bor edi, man kecha bermagandim. Xullas, keyin ular bu haykalni bo'lmasam qayerga o'rnataylik deyishganda, u aytadiki, man ta'lim olgan joyda, maktabimda, balki maktabim hovlisiga o'rnatinglar deydi va o'sha yerga uni ustozini haykalini o'rnatishadi, maktabni hovlisiga. Shunday edi, barchaga katta rahmat. Mana va'da qilingan 101 pul mukofotim cheki olgan bo'lsangiz, bugungi komentariyaga yozib qoldiring. Bugungi savolimiz shundayki, O'rta Osiyoga birinchi bor tamaki kirib kelganda, bir dono inson, bir donishmand odam bozorda tamaki sog'liq uchun zarar keltiradi deb halol elga aytgandan so'ng, u tamaki sotuvchi savdogarlarni bozori kasodga uchraydi, tamakilarni hech kim olmaydi. Shunda u savdogarlar kelib dono odamga yalinib yoriboradiki, biz bozorimiz kasodga uchradi, vallarimiz ochiq qoldi deb yalinib yorganlaridan so'ng, u odam haloyiq deydi, tamaki chekkan kishini it qopmaydi, uyiga o'g'ri tushmaydi va qaramaydi deb aytadi. Shunda odamlar yig'ilishib, siz birinchi sog'liq uchun zarar deganingizku, nimaga yana bu gaplarni aytyapsiz deganda, dono odam shu gaplarini chiroyli qilib tafsirlab bergan ekan. Savol shunday, u nima deb tasvirlab bergan? Javob yozinglar, kutib qolamiz. Barchaga katta rahmat, bizni kuzatishda davom eting.